Bizaga ko'p savollar tushyapti. Mani avtozapchast do'konim bor. Avtomatlashtirish uchun nima narsa qilishim kerak va qancha narxi bo'ladi? Bugun shu narsani ko'rib chiqamiz. Sizlar so'radinglar, biz sразу video qilib beramiz. Avtozapchast sohasiga nima narsa kerak avtomatlashtirish uchun va kassaga? Bu bizda monoblok bo'ladi. Mana yangi monoblok, i5 protsessor, 4-avlod. Lekin avtozapchast sohasiga juda qulay va sodda ishlashga notebook ham ishlatsangiz bo'ladi. Bu bizda notebook. Bugun ikkalasini farqini ko'rib chiqamiz avtozapchast sohaga. Birinchi notebookdan boshlaymiz, takkak avtozapchastlar ko'proq notebook tanlashadi. Bu notebookimiz hozirgi payt eng qadavoy model bo'ladi. Hozir notebookimizni ochamiz. Nimaga notebook kerak avtozapchast sohasiga? Oddiy notebook bo'ladi. Siz takja uyingizdan notebook olib ishlatishingiz mumkin. Hozir biz buni yoqamiz. Notebookga avtozapchast sohasiga EasyTrade programmasini o'rnatib beriladi. Ya'ni kerakli narsa bu barkod printerimiz bo'ladi. Bu tovarlaringizga etiketka, nakleyka chiqartirib beradi. Shtrix kodlik nakleyka va u yerda tovar nomi yozilgan bo'ladi. Tovarni narxi shtrix kod programma yaratib beradi tovarga. Shuning uchun bizga barkod printer kerak bo'ladi avtozapchast sohasiga. Plus skaner. Skaner endi avtozapchast sohasiga ruchnoy skaner qulayroq bo'ladi ishlatishga. Ruchnoy skanerimiz ham Bluetooth dan ishlaydi. Mana ko'rishingiz mumkin. Ruchnoy skaner. Bu kichkina fleshkacha bilan notebookga ulanadi. Ichida komplektida kichkina fleshkachasi chiqadi. Mana ko'rishingiz mumkin. Bu fleshkani notebookimizga ulanadi va barkoddan chiqqan programma yaratib bergan shtrix kodlarni bemalol katta, balki siz motor sotasiz, mashinani krilosini sotishingiz mumkin. Yoniga borib, kassaga olib kelib o'tirmasdan og'ir narsani ishchingiz bemalol yoniga borib skaner bilan mana ko'rishingiz mumkin. Skaner bilan shtrix kodini urib, narxini уже сразу kassaga ko'rsatadi. Endi asosiy savol, avtozapchast sohasiga nimaiki notebook ishlatishga qulay? Birinchidan, avtozapchast sohasida ko'p zapchastlarni do'kon egalari nom bo'yicha topadi va artikl bo'yicha. Shuning uchun sizlarga klaviatura ishlashga qulay. Va EasyTrade programmaga notebook shunaqa qaraganda monoblokdan ancha kuchliroq hisoblanadi. Demakki, bu notebookimizning protsessori i3 bo'lganini qaramasdan avlodi 13-avlod. Bu degani bu notebookimiz 2025-yilda ishlab chiqarilgan. Monoblokimiz i5 bo'lib turib 4-avlodga ega. Bu degani monoblok 2019-2021-yilda ishlab chiqarilgan. Bu degani monoblokingiz ancha slabroq notebookga qaragan. Notebookga EasyTrade programmasi o'rnatib beriladi. EasyTrade programma videosini men ssilka qoldiraman. Shu nomerlarga Telegramga yozishingiz mumkin. Polni programmani tashib yuboramiz. Hozir qisqa obzor qilib beraman EasyTrade programmani. EasyTrade programmamiz mana shu monoblokka o'rnatilgan bo'ladi. EasyTrade programmamiz именно avtozapchast do'kon uchun nimaga qulayliklari bor tushuntirib beramiz. Hozir biz programmaga kirdik. Birinchidan, avtozapchast sohasida juda ham ko'p mayda-chuyda zapchastlar bo'ladi. Boltik, gayka, aksessuarlar ham sotasizlar. Bu birinchi narsa, sizga polностью ostatkalaringizni hamma narsani ko'rishi juda ham oson bo'ladi. Misol, klient kelyapti, siz tezda klaviaturada teryapsizda tovar nomini, sizda chiqib kelyapti, nechta bor, qanaqa narxdan kelgan, qanaqa narxda sotish kerak. Endi qanaqa narxda kelganligini siz o'zingiz ishchingizga ko'rsatmasligingiz ham mumkin. O'zi boshidan programmaga kirayotganida hozir ko'rsatib beramiz. Boshida programmaga kirayotganida sizdan so'raydi, siz kim bo'lasiz? Do'konda rahbarmisiz, tovar kirgizadigan odammisiz, kassirmisiz? Bu degani har bitta ishchingizni mana e'tibor berishingiz mumkin. Har bitta ishchingizni o'zini profili bor. Rukovodитель bu tovar полностью do'kon boshqaradigan odam. Tovarovet tovar kirgizadigan odam bo'ladi. Kassir именно kassada turadigan, kassani boshqaradigan odam. Sklad. Bu programmada hamma tovarlaringizni kirgizasiz, ostatka, prihod, расход hamma narsangizni hisoblab beradi.
Keyin avtozapchast do'koni uchun yana bitta muhim narsa bu ikkita valyutada programma ishlab berishi. Avtozapchast sohasida ishlaydigan akalar ko'proq tovarni dollarda prihod qilinadi, so'mda tovar sotiladi. Siz programmani o'zida uстановить kurs valyuta degan joyi bor. Bugungi kunga kurs dollari qanaqa bo'ladigan bo'lsa, shu kursga kiritib qo'yasizlar. Уже tovar skaner bilan kassada urilganda, mana shtrix kodi kassada urilganda, уже avtomat tarzda dollarni programma o'zi so'mga alishtirib beradi kurs bo'yicha. Kalkulyatorda buni hisoblab o'tirmaysiz va ishingiz adashmaydi. Siz qo'ygan kursingiz bo'yicha sotadi, o'g'rilik bo'lmaydi. Keyin yana bitta muhim narsa savdo oynasi. Avtozapchast do'kon uchun juda qulay va oddiy sodda oyna yaratilgan. Tovarlarni siz poisk orqali klaviaturaga qidirib yozishingiz mumkin. Barkod printerimizdan shtrix kod etiketka nakleyka tovarga chiqarib skanerdan keyin qidirishingiz mumkin. Takже undan tashqari tez ketadigan xadavoy tovar bizda mana shu chaqmoqcha degan bo'limi bor. Mana shu xadavoy tovarlaringizni eng qiynaydigan savol bizning klientimizlarni avtozapchast sohasi juda ham ko'p qarzga ishlaydi. Nimaga qarzga ishlaydi? Ko'p ustakalar bor, sizni yoningizga kelishadi, avtozapchastni qarzga olib ketmoqchi. Nimaga avtozapchast qarzga olishadi? Ular mashina olib qo'ygan klientdan, mashina hali tayyor bo'lmadi. Lekin unga zapchast qo'yib berish kerak. Ular qarzga sizdan avtozapchastni olib ketadi. Siz qarzga zapchast berganingizda uni yozib qo'yishingiz kerak. Kim olgan, familiyasimi, nima narsa olgan. To'g'ri, daftar, ruchka, kitobda yozishingiz mumkin. Lekin siz daftar, ruchka, kitobda mayda chuda narsalarni yoza olmaysizda, ro'yxat qilib, qachon nima olgan va daftar yonib ketishi bor, suv yuborishingiz bor, daftar yo'qoladi. Bunda har doim ichida saqlanadi. Qarzga qanaqa holatda ishlaysiz? Mana tovarda taxlangan. Misol, siz klientni tanlaysiz, mashinadan aytaylik, Akram aka sazdat qilib qo'yasiz. Akram akani familiya ismini yozasiz, adresini xohlasangiz, nomer telefonini ham yozib qo'yishingiz mumkin. Сохранить qilib qo'yasiz. Bizani Akram akamizni mana keyin tanlaymiz. Xo'p, vыбор покупателя kim? Akram aka olyapti tovarni bizdan. Сложный оплата qilamiz в долг degan joyini bo'tda o'zidan сразу qarz tanlaymiz. Уже автоматически tovar qarzga sotilib ketadi. Сложный оплата qilganimizda siz tovarni qarzga sotib olishingiz mumkin. Chekka yopib, kliyentni o'ziga ham chek qancha klient nima narsa oldi, qancha qarzi borligi chek o'zida ham ko'rinadi. Shu avtozapchast sohasiga bu eng muhim, sodda va oson ishlatishga programma. Bu programmani ham monoblokka ham qo'ysa bo'ladi, notebookga ham o'rnatsa bo'ladi. Endi hozirgi payt ko'proq avtozapchast sohalar programmani notebookga qo'yishadi, ularga ishlash qulayroq, notebookda sodda va oson. O'zlari bilan bemalol notebookga yig'ib, o'yga olib ketib, hamma hisobotlarni olsalar bo'ladi. Hisobot bo'limiga keladigan bo'lsak, bizning programmamizda polniy hisobot bo'limini siz ko'ra olasiz. Konstruktor отчетов. Xohlagan chisladan xohlagan chislagacha siz hisobotingizni ko'rishingiz mumkin. Hisobot turi juda ham ko'p. Rentabilность tovari, qaysi tovaringiz zo'r, qaysi tovaringiz yomon sotilyapti, qaysi chislada qanaqa summali tovar sotdingiz. Yana eng muhim narsa, siz do'koningizda ishchilaringiz ishlaydigan bo'lsa, siz o'zingizni telefoningizni ulab qo'yasiz programmaga. Telegram bot orqali sizga polniy ma'lumotlar telefoningizga kelib turadi. Qaysi tovaringiz sotildi, nima tovar sotildi, qanaqa narx bo'yicha sotildi, qaysi ishchingiz sotdi, даже uni familiya ismigacha ham sizning telefoningizga Telegram bot orqali SMS jo'natiladi. Bu paytda Wi-Fi ulangan bo'lish kerak. Mana bu shu yoki monoblok yoki notebookga. Shuning uchun bizda avtozapchast sohasiga kerakli narsa bitta notebook yoki monoblok, skaner barkod printer, etiketka, nakleyka chiqarib beradigan printer. Chek printer esa по желанию. Kimdir chek chiqaradi klientga nima narsa olganlik haqida, kimdir chek chiqarib bermaydi. Shu o'zingizning xohishingiz. Chek oddiy chiqadi, soliq cheki yo'q. Bu programmamizda soliqqa hech qanaqa aloqasi yo'q. Chista o'zingiz uchun, отчетность uchun ishlab beradi. Kirdi chiqdi, stavkalaringizni
ishchilaringizni nazorat qilish uchun o'zingizni ishingizni ancha osonlashtirib berasiz. Endi eng qiziq joyiga kelyapmiz. Bu narxi qancha? Bizning akalarimiz eng yaxshi yoqtiradigan savollar. Qarang, avtozapchast sohasiga, demak, bitta notebook xohlagan turingizda bor. Siz notebook BU variantini ham qidirib ko'rishingiz mumkin. Yangi notebooklarni ham qidirib ko'rishingiz mumkin. Yangi notebooklarning narxi 3 million 400 ming so'mdan 3,5 million so'mdan boshlanib 4-5 million so'mgacha boradi taxminan. Endi notebook kerak bo'lsa, sizga bemalol bizga aloqaga chiqasiz. Yaxshi sifatli zo'r notebook qilib beramiz. Mana bu qo'yga keladigan bo'lsak, oldingi videolarda ham aytib borganman, 2 million 700 ming so'mdan mana bu qo'y boshlanadi, tanlaysiz, ko'rasiz. O'zingizni uyda turayotgan notebookingizga ham programma yozishingiz mumkin. Ruchnoy skanerimizga keladigan bo'lsak, ruchnoy skanerlarning narxi 380 ming so'mdan boshlanib, tepaga qarab ketaveradi, farqi tezlik va shustrostidan. Endi o'rtacha yaxshi ko'proq muddat xizmat qilib beradigan skaner oladigan bo'lsangiz, hozirgi kunda uni narxi 525 ming so'm bo'ladi. Juda ham tez, shustri ishlaydi va uzoq masofada siz misol do'kondan chiqib bemalol tovar yoniga borib skaner qilishingiz mumkin tovarni. Xo'p, programmaga keladigan bo'lsak, programma oylik abonentskiy to'lovi bo'lmaydi, bir marta o'rnatiladigan programma. Endi programma narxini bilish uchun bizga plus belgini qoldiring yoki Telegramga yozing. Birinchidan sizga programmani полноценный обзорini video darslari bor tashlab yuboramiz. Ustanovka qilib berishimizdan mumkin. Viloyatligi 12 ta viloyatga programmani ustanovka qilamiz. Yana bitta eng muhim narsa, siz so'rashingiz mumkin, qanaqa qilib biz programma o'rnatib beramiz. Hozirdan keyingi video yana qilib beramiz, qanaqa qilib biz masofada programmani o'rnatamiz va keyinchalik qanaqa qilib siz bilan ishchilarimiz bog'lanadi. Avtozapchastlarga egallagan video juda ham tushunarli, to'g'ri menimcha bo'ldi. Qanaqadir savollaringiz bo'ladigan bo'lsa, bemalol bizga aloqaga chiqishingiz mumkin. Polностью sizga yordam berib, hamma narsani ko'rsatib, tushuntirib beramiz. Telegramga yoza oladigan bo'lsangiz, biz sizga полный video darslarini programma bo'yicha tashlab yuboramiz. Aloqaga chiqinglar, shu pastdagi qoldirilgan nomerlar bilan bog'lanishingiz mumkin.